Uyg'onguchi bog'larni kezdim, uyg'onguchi bog'larni kezdim. Topay dedim qirdan izingni, yanog'ingdan rang olgan dedim. Lolazorga burdim yuzimni, uchratmadim ammo o'zingni. Sen bahorni sog'inmadingmi? Sen bahorni sog'inmadingmi? Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz gulpadoshlar, bizni kuzatib boradigan aziz muxlislar, hammalaringizni bugungi bayram bilan, ya'ni 21-mart yangilanish, yasharish bayrami bilan hammalaringizni chin qalbimdan muborakbod etaman. Hammaga ko'tarinki ruhdagi kayfiyat tilayman. Rahmat.